Assalomu alaykum, Avogadro na svezi. Akalar, sizlar bilan hozir zvuk orientatsiya mavzusida gaplashamiz. Videoni boshlashimdan oldin naushniklaringizni taqib olishingizni tavsiya qilardim, sababi naushnikda yaxshiroq eshitiladi. Xohi aytgancha videoga o'zingiz shohona laykingizni bosib poddersha qilishni unutmang. Xo'p, zvuk orientatsiya bu o'zi nima? Dushmaningiz nima qilayotgani, nima qilmoqchi bo'lgani, qayerga qochgani, qayerga yurgani, nimadir qilayotganini hammasini eshitib turasiz. Bunga albatta naushniklar kerak bo'ladi. Misol uchun zvuk orientatsiya sifatida bo'lgan praktika bo'lgan vaziyatda olib ko'rsatishim mumkin. Bo'l men. Va shu payt zvuk orientatsiya qilib turgan paytimda u qayerga qochganini eshitib qoldim va rash qildim. Zvukka bu paytda to'g'ri orientatsiya qila olganligim uchun dushmanni hayishga ochgan paytda ushlab oldim. Q1 obnovleniyada shunaqa igroklarimiz qiynalmasligi uchun poligonga yangi, ya'ni mashq qiladigan yangi joyi qo'shishgan. Misol uchun hozir ko'rishingiz mumkin. Naushnik taqib olasizlar, zvukni ko'tarib olasizlar, otgan tarafga qarab orientatsiya qilasizlar. U zvukka qarab albatta, sizlarga otganda uron kelgan tarafga qarab, zvukka qarab, iloji boricha zvukka qarab harakat qilinglar. Bu uchun bu yerda xohlagan oruzingizni olib chiqib trenirovka qilishingiz mumkin. Agarda danli bo'yiga sniperda yaxshi o'ynaydigan bo'lsangiz, menga o'xshab AMR yoki AVM olib, 8x'lar bilan cho'tkita qo'ylov, kidirsters olib chiqib o'ynashingiz mumkin yoki da uzoqqa faqat 416 da zarjim qilishni yoqtirsangiz, yoki da boshqa qilishni yoqtirsangiz, uni ham o'zingizga qulayini olib tanlab o'ynashingiz mumkin. Planingizni naushnikda ovozini ko'tarib olasizlar. Naushnikda yaxshilab o'rnatib olasizlar quloqlaringizga. Yana boshqatdan boshlashingiz mumkin. Va bu yerda ikkinchi razyel ham bor. Bu ikkinchi razyel dushmanni shagiga qarab orientatsiya qilishni o'rgatadi. Misol uchun mana hozir ko'rishingiz mumkin. Mana sizlarga hozir pritselni navodga qilib ko'rsataman. O'sha shag berayotgan taraflarga, misol uchun hozir mana ko'rsataman, qarayman. Mana mana shu o'ng tarafda xonada odam bor, значит, shag shu yoqdan beryapti. Mana shu taraflarda. Hozir chiqib tekshiramiz. Ko'rganingizdek, aytganimdek, shu o'ng tarafdagi xonada odam bor. Endi keyingi etajdagini ko'rishimiz mumkin. Shu tarafida yuribdi. Hozir uni ham chiqib tekshiramiz. Xullas, shaklarga ham shunaqa qilib o'rganishingiz mumkin. Qo'ldan kelgancha yana qanaqadir videolar bo'lsa chiqarishga harakat qilaman. Menimcha, buni trenirovka qilganingizdan keyin anchagina o'yiningiz oshib qoladi, optingiz oshib qoladi. Dushmanni quloq solib o'ynaydigan bo'lasiz. Akalar, bu video sizlar uchun foydali bo'lgan bo'lsa, hoziroq kirib poligonda shug'ullanishni boshlang. Agarda o'xshayotgan nimadir rezultat chiqayotgan bo'lsa, bemalol meni Telegram, TikTok, Instagramlarda admitga qilib qo'yishingiz mumkin. Telegramda kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Ularda hamma yangilik, tudasida yangilik, tudasida yangilik, tudasida. Akalar, agarda ushbu video roligimi o'zingizlarni shohona like va podpiskalar bilan yordam qilib, ajirshay qilib, rekomendatsiyaga chiqarib yuborsanglar, bitta erkli lobby mandan. Joningizga sog' bo'lsin, Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Arzon va ishonchli. Yusyo Avogadro.